Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana biz siz bilan 8-sinf algebra dasturini takrorlashni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz modul qatnashgan tenglamalarni yechish. Yozib oling. Keling, eslaymiz. Modul o'zi nima? Umuman hayotda modul qayerda uchraydi? Tasavvur qiling, siz bir joyga manzilga bordingiz, 100 metr orqaga qaytdingiz. Siz minus 100 metr deysizmi? Albatta yo'q. Yoki biror narsa oldingiz, unda yozib qo'yilgan. Plus minus 100 gram. Minus 100 gram bo'ladimi? Bo'lmaydi, bu absolyut qiymat. Modulni hayotda har qayerda uchratishimiz mumkin. Keling, modul nima ekanligini algebraik tarzda eslab qolamiz. Demak, a sonining moduli. U a ga teng bo'ladi. Agar a 0 dan kattaga teng bo'lsa, ya'ni nomanfiy bo'lsa. Eslang-chi, qachon a sonining moduli minus a ga teng bo'lar edi? Albatta, agar a manfiy son bo'lsa. Demak, nomanfiy va manfiy degan atamalarni ishlatamiz. İkinci holatni ko'raylik. M sonining moduli. Qani bo'shliqni o'zingiz to'ldirib ko'ring-chi. M nomanfiy bo'lganda m sonining moduli albatta o'ziga teng bo'ladi. Agar m manfiy bo'lsa, uning moduli albattaki uning qarama-qarshisiga teng bo'ladi, ya'ni minus m ga. Keling endi og'zaki hisoblab ko'raylik. Berilgan misolning javobini toping. 5 ning moduli plus minus 5 ning moduli nimaga teng edi? Albatta, ikkala sonning moduli musbat son va ularning yig'indisi 10 ni beradi. İkinci misolning javobi 12. Xuddi shu usulda shu kabi bajarildi. Endi 3-chi misolning javobini topib ko'ring-chi. Albatta, 5 minus 7 minus 2 va uning moduli 2 bo'lgani uchun javob 18 bo'ldi. Keyingi misolning javobi albatta u 0 ga teng, chunki unda 10 ayirsak 0 bo'ldi. 5-chi misolimizning javobi to'ppa to'g'ri, bu minus 12 ga teng bo'ldi, chunki minus 4 ning moduli 4 ga teng edi. Va oxirgi javobimiz 6 ga teng. O'ylaymanki, hammangiz to'g'ri ishladingiz. Modulning geometrik ma'nosini ko'rib chiqaylik. Son o'qida keling 5 va minus 3 sonlarni tasvirladik. Modul nima ekan? Ya'ni 0 dan 5 gacha bo'lgan masofa 5 ning modulini bildiradi. Ya'ni minus 3 ning modulichi 0 dan minus 3 gacha bo'lgan masofa minus 3 sonning modulini bildirar ekan. Ya'ni eslab qoling, modul bu masofa 0 dan berilgan songacha. Demak, umumiy ko'rinishda yozsak, a sonining moduli 0 dan a sonigacha bo'lgan masofa ekan. Modul xossalarini eslab ko'ramiz. Eslaymiz, a sonining moduli qarama-qarshi sonning moduliga teng bo'ladi. Ikkinchi holat, ko'paytmaning moduli modullar ko'paytmasiga teng. Uchinchi xossamiz, bo'linmaning moduli modullar bo'linmasiga teng edi. Va keyingi xossamiz, modulning kvadrati a sonining kvadratiga teng edi. Doim modulimiz nomanfiy son. Demak, son moduli nomanfiy ekan. Tenglamaga e'tiborimizni qaratamiz. X ning moduli 3 ga teng ekan. Eslaymiz. İki holatni ko'rib chiqamiz. Birinchi holat, demak, x nomanfiy bo'lgan holat. X 3 ga teng. Ikkinchi holat, x manfiy bo'lgan holat, ya'ni x minus 3 ga teng ekan. Javobimiz plus minus 3 bo'ldi. Demak, modulli tenglamalarni yechganda 3 xil holatga duch kelar ekanmiz. Birinchi holat, u ildizga ega bo'lmasligi mumkin ekan. U bitta ildizga ega bo'lishi mumkin ekan va u bir nechta ildizga ega bo'lishi mumkin ekan. Keling, shu holatlarni ko'rib chiqaylik. Birinchi holat, x minus 5 barobar 3. Demak, qarang-a, ax plus b barobar c bo'lgan holat. Bunda shart qo'yilgan c bu nomanfiy son. Demak, bu ko'rinishidagi ikkita tenglama, qarang, ax plus b va ax plus b minus c ga teng, birinchi holatda c ga teng. Shu tenglamalar to'plamiga teng kuchli bo'lar ekan. Demak, ikkita tenglamani hosil qilamiz. X minus 5 3 ga va x minus 5
minus 3 ga teng bo'lgan va ikkita javobga ega bo'ldik. Bu 8 va 2 javoblar ekan. Keling keyingi holatni ko'rib chiqaylik. Demak, x plus 4 barobar 0. Qarang, bu holatda faqat bitta javob bo'lishi mumkin. Ya'ni ki, x barobar minus 4. Çünkü 0 manfi bo'lmaydi. 0 musbat ham emas, manfi son ham emas. U qanday son edi? U butun son edi. Keyingi holatni ko'raylik. 3x plus 7 barobar minus 2. Soni moduli nomanfiy edi. Demak, bizning tenglamamiz yechimga ega emas ekan. Shu 3ta holatni eslab qoling. Endi hurmatli o'quvchilar, keling modulning bu holatdan boshqacha boshqa usulda yechilishini ham o'rgatib o'taylik. Sakrash usuli deb nomlanadi u. Mana birinchi holatda birinchi usulda yechdik. X plus 4 ni 10 ga va minus 10 ga tenglashtirdik. Ikkita javobga ega bo'ldik. Bu 6 va minus 14. Endi qarang. İkinci tenglamaga e'tiboringizni qarang. X minus 2 barobar 1,5. Modulning qarang ichidagi ifoda 0 ga teng qilib ishlab olsak, x 2 teng 2 ga teng bo'ldi. Mana shu son juda muhim son. Şu 2'ni son o'qdi, topib oldik. Endi qarang, mana shu 2dan 1,5 qadam o'ngga va 1,5 qadam chapga sakraymiz va javoblarni topamiz. Demak, yechmasdan og'zaki javobni topsa ham bo'lar ekan. 0.13 va 3,5 javoblarga ega bo'ldik. Sakrash usuli. U har doim ham qo'l kelavermaydi. Lekin ba'zida agar x ning koeffitsenti 1 ga teng bo'lsa, uni qo'llash oson. Mana birinchi holatni ko'rib chiqdik. X minus 3 ni 4 ga va minus 4 ga tenglab oldik. Tenglamalar to'plamiga ega bo'ldik va ularni yechib minus 1 va 7 javoblarga ega bo'ldik. Keling, shu modulni ichidagi ifoda 0 ga tenglab oldik. Nimaga teng bo'ldi? 3 ga teng bo'ldi. 3 dan nima qildik? 4 qadam o'ngga va 4 qadam chapga sakradik. Va qanday javoblarga ega bo'ldik? Ya'ni yana minus 1 va 7 javoblariga ega bo'ldik. Oson-a? Og'zaki ishlasa ham bo'ladi. Endi qarang, bizda koeffitsient paydo bo'ldi. 2x minus 1 barobar 5. Unda ham ikkita tenglamalar to'plamini tuzib oldik. 5 va minus 5 ga tenglab. Javoblarimiz minus 2 va 3 ga ega bo'ldik. Endi shunga o'xshash yana bir tenglamani ko'raylik. Ikkinchi usulda qanday ishlaymiz? Buning uchun qarang, 3 minus 2x barobar 7 turibdi. Modulning xossalaridan foydalanib, 3 minus 2x ning moduli 2x minus 3 ga tengligini bilamiz. Almashtirish bajardik. Modulning ikkala tomonini tenglamani ikkala tomonini ham 2 ga bo'lib yubordik va x minus 1,5 barobar 3,5 ga teng bo'lgan tenglamani hosil qildik. Model ichidagi ifodani 0 ga tenglashtirdik. Bizda nima hosil bo'ldi? 1,5. 1,5 ni son o'qda tasvirlab olamiz va undan 3,5 qadam o'ngga va chapga sakradik. Qaysi sonlarga yetib keldik? Barakalla. Minus 2 va 5 sonlariga yetib keldik. Mana sakrash trajektoriyalarini ko'rsatdik. Demak, o'ng va chap tomonga 3,5 qadam sakrab, minus 2 va 5 javoblariga ega bo'ldik. Demak, ikkinchi tenglamani ham boyiga aytib o'tirgan sakrash usulida yechdik. Endi, hurmatli o'quvchilar, quyidagi tenglamaga e'tibor bering. Bir ko'rinishdan murakkabga o'xshaydi, lekin bir narsaga e'tibor bering. 2x minus 6, qarang. 2x plus 6 ni 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuborish mumkin. Avval biz minus 5 ni o'ng tomonga plus 5 ko'rinishida o'tkazib oldik va 7 ga 5 ni qo'shib 12 ni hosil qildik. Endi modul belgisidan 2 ni chiqarib oldik. Xuddi qavsdan tashqariga chiqarganga o'xshab. Nimani ko'ryapsiz? Albatta, x plus 3 va x plus 3 modulda o'xshash ifodalar hosil bo'ldi. Ularni qarang, ikkala tomoniga plus 2 modulda x plus 3 ni qo'shib yubordik. Va nimani hosil qildik? X plus 3 modulda plus 2 ta x plus 3. Nechta x plus 3 hosil bo'ldi? 3 ta x plus 3 hosil bo'ldi. Mana.
endi ikkala tomonni 3 ga bo'lib yuborib, x plus 3 4 ga tengligini hosil qildik. Xohlagan usulda ishlang, xohlang tenglamalar to'plami, xohlang sakrash usulida. Keling, sakrash usulini ko'rib chiqaylik. X plus 3 ni 0 ga tenglashtirsak, nima hosil bo'ldi? Minus 3 hosil bo'ldi. Minus 3 ni son o'qida topamiz. Son o'qidagi minus 3 dan sakraymiz. 4 qadam o'ngga va 4 qadam chapga. Nima hosil bo'ldi? Minus 7 va 1 sonlari. Javob minus 7 va 1 ekan. Menimcha tushunarli bo'lyapti. Endi o'zingiz tenglamani ishlab ko'ring. Ha, e'tiboringiz min 2x ga tushdi koeffitsiyentga. Demak, tenglamalar to'plamida ishlagan ma'qulroq. Demak, birinchi qiladigan qadamimiz ikkita tenglama to'plamini tuzib oldik. İkinci qadamimiz ma'lum xarni, demak, o'ng tomonga olib o'tdik. Va tenglamani ikki tomonni 2 ga bo'lib olib, nima hosil qildik? 4 va minus 3 sonlarini hosil qildik. Javob minus 3 va 4. Sizda ham shunday javob hosil bo'ldimi? Juda yaxshi. İkinci tenglamani ishlab ko'ring. Ha, e'tibor berdingiz-a, koeffitsiyent manfiy ekan. İkkita tenglamalar to'plamini tuzib oldik. E'tibor bering, qavs to'rtburchak sistema emas. Demak, javobni topish uchun biz ma'lum xatni o'ng tomonga olib o'tdik. Va bizda nima hosil bo'ldi? X minus 1 taqsim 3 ga va 3 sonlariga teng ekan. Javob minus 1 taqsim 3 va 3 javoblari ekan. Agar sizda shunday javob hosil bo'lgan bo'lsa, men juda ham xursandman. Endi keyingi tenglamaga e'tibor bering. U oldingilardan nimasi bilan farq qildi? Albatta, uning moduldan tashqarida noma'lum son yotibdi. Endi shart kiritish kerak ekan. Chunki bilamizki, modulning ichidagi ifoda nomanfiy edi. Demak, bizning x-imiz ham nomanfiy son bo'lish kerak ekan. Endi e'tibor bering, x dan tashqari modulimizda o'ng tomonida son ham bo'lishi mumkin. 2x plus 3, 4x minus 6. Demak, uni biz umumiy ko'rinishda cx plus d deb belgiladik. Demak, ikkita tenglama to'plami tuzar ekanmiz. Ya'ni ax plus b barobar cx plus d. Yoki bo'lmasa ax plus b barobar minus cx plus d. Qaraymiz. Tenglamalarimiz. İkkita tenglama. Birinchi holatda u x ga, ikkinchi holatda minus x ga teng. Va javoblarimiz oddiy tenglama ishlaganda javob nima chiqdi? 3 bilan 1.5 chiqdi. Lekin nima shartimiz bor edi? X nomanfiy bo'lish kerak. Bu tenglamalarni javobidan tanlaymiz. Qaysi biri nomanfiy? Barakalla. Ikkalasi ham nomanfiy son. Demak, ikkala javobni ham qabul qilamiz. Javobimiz demak 3 va 1.5 ekan. Keyingi tenglamaga e'tiboringizni qarang. Mana aytib o'tgan minus 3 soni ham uchradi. X dan tashqari. Demak, nima qilar ekanmiz? İkkita tenglamalar to'plamini tuzar ekanmiz. Birinchi holatda x minus 3, ikkinchi holatda 3 minus x. Ularni yechib, ikkita yechimga ega bo'ldik. Qarang-a, yechimlarimiz 3 dan katta bo'lish kerak. Lekin javob 2 chiqib qoldi. Shartni qanoatlantirdimi? Yo'q. Demak, bu tenglamaning yechimi yo'q ekan. Tenglama yechimga ega emas. Javob yulduzga ega emas. E'tibor bering-a, men 2 ta yulduzcha qo'yib qo'ydim. Bu degani tenglamamiz ozgina murakkabroq degani. Endi e'tibor bering. Bizda moduldan tashqarida minus 1 soni paydo bo'ldi chap tomonda. Uni qanday ishlaymiz? Demak, bizga tanish ko'rinishga kelib olish uchun biz nima qildik? Shu minus 1 ni o'ng tomonga plus 1 ko'rinishda tasvirlab oldik. Endi yana tenglamalar to'plamini tuzdik. Lekin undan tashqari shart kiritish kerak ekan. Ya'ni 2x plus 1
no manfi ifoda degan. Ya'ni ishlab noma'lumlarni bir tomonga, ma'lum sonlarni ikkinchi tomonga olib o'tib, quyidagi ifodaga ega bo'ldik va javoblarimizni qaraymiz. Javoblarimiz 1/3 va 2. Qarang, ular -1/2 dan kattami? Albatta katta. Demak, ikkalasini ham biz qabul qildik. Javob ham 1/3, ham 2 bo'lganda bizning tenglik to'g'ri bo'lar ekan. Quyidagi tenglamaga e'tiboringizni qarating. İkkala tomonda ham modul turibdi. Uni iki xil usulda ishlash mumkin. Birinchi usulimiz tenglamalar to'plamini hosil qilib, ikkinchi usulimiz iki tomonni ham kvadratga oshirib. Bunday ko'rinishdagi tenglamani siz oldin ishlamagandingiz. Chunki kvadrat tenglamani o'tmagandingiz o'sha paytda. Hozir esa siz bemalol uni kvadratga oshirib, javobni topishingiz mumkin. Qarang, bu holatda ham javob 1, bu holatda ham javob 1ga teng bo'ldi. Endi aziz o'quvchilar, o'tirgan mavzuyimizni mustahkamlash uchun darslikning 221-betidagi 560 va 561 misollarni yeching. O'ylaymanki, mavzu tushunarli bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling. Sizda tug'ma qobiliyat bor ekan. Bemorlarni bemalol davolashingiz mumkin. Ha, rahmat. Agar xohlasangiz, mehnat shartnomasini tuzamiz. Kasbim bundan ham mas'uliyatli. Tabriklayman, boshqarishchi o'rganvoldingiz. Rahmat. Nima qilamiz? Shu korxonada xizmatni davom ettiramizmi? Men tanlagan kasb ham juda muhim. Mana shu bo'limni o'zing boshqarsang bo'lar ekan. Rahmat. Lekin. Nega lekin? Axir, oliy ma'lumotli mutaxassis bo'lsang. Kechirasiz. Meni kutishyapti. Taklifimga nima deysan? Odamlarni uzog'ini yaqin qilamiz. El xizmatida bo'lamiz. Xadimay shogirdlarim sizlar bilan ishlashadi. Men o'qituvchiman. Kasbim bilan hamisha faxrlanaman. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz geografiya fanidan Samarqand viloyati mavzusini o'tamiz. O'quvchilar, biz o'tgan geografiya fanidan Toshkent iqtisodiy rayoni, Farg'ona iqtisodiy rayoni hamda Zarafshon iqtisodiy rayonlari bilan tanishgan edik. Hozir biz sizlarni o'tilgan mavzularni qay darajada o'zlashtirganingizni raqamli diktant yordamida aniqlab olamiz. Raqamli diktant bu demak 3ta iqtisodiy rayon nomi yozasiz daftarga. Berilgan ma'lumotlarni qaysi iqtisodiy rayonga tegishli bo'lsa, o'sha iqtisodiy rayonlarni to'g'risiga belgilab borasiz.
Qani boshladik. Birinchi, O'zbekistonning sharqida joylashgan. Ikkinchi, Qo'ng'ir ko'mir koni bor. Uchinchi, eng ko'p pilla yetishtiradi. Qorako'lchilik bo'yicha respublikada birinchi o'rinda. Beshinchi, O'zbekistonning shimoliy sharqida joylashgan. Eng qadimiy shaharlar shu iqtisodiy rayonda joylashgan. Eng ko'p elektr energiya ishlab chiqaradi. Katta maydoni Qizilqum cho'llaridan iborat. O'zbekiston markazida joylashgan. O'zbekiston durdonasi deb nom olgan. Demak, har 10 ta ma'lumot qaysi biri qaysi iqtisodiy rayonga tegishli deb hisoblasangiz, shu rayonni to'g'risiga raqamni belgilab qo'ygan bo'lishingiz kerak edi. Javoblarimizni tekshirib ko'ramiz. Demak, Toshkent iqtisodiy rayoni 2-chi, 5-chi, 7-chi ma'lumotlar. Farg'ona iqtisodiy rayoni 1-chi, 3-chi, 10-chi. Zarafshon iqtisodiy rayoni 4-chi, 6-chi, 8-chi hamda 9-chi ma'lumotlar edi. Aziz o'quvchilar, diqqatingizni quyidagi manzaraga qarating. Nimani ko'ryapsiz? Menimcha, bu manzara hammamizga tanish bo'lgan Samarqand shahrining ko'rki bo'lgan Registon maydoni. Samarqand viloyati respublikamizning markazida joylashgan. Samarqand viloyati Navoiy, Jizzax hamda Qashqadaryo viloyatlari bilan hamda Tojikiston Respublikasi bilan chegaralangan. Samarqand viloyati maydoni 16.8 ming kvadrat kilometrni, ya'ni respublikamiz hududining 3.7% ni tashkil etadi. Hududining kattaligi jihatdan 6-chi o'rinda turadi. Respublikamiz markazda joylashgan bu viloyat 1938 yil 15 yanvarda tashkil etilgan bo'lib, 14 ta tumanni o'z ichiga oladi. Aholi soni 3,878,000 kishidan iborat. Bu ma'lumot 2020 yil 1 yanvarda olingan. Aholi soni bo'yicha respublikamizda 1 o'rinda turadi. Aholi zichligi 1 kvadrat kilometrda 231 kishini tashkil etadi. Viloyat hududi tabiiy geografik o'rniga ko'ra juda ham qulay joylashgan. Zarafshon daryosining o'rta oqimida, ya'ni Nurato, Turkiston hamda Zarafshon tizma tog'lari bilan o'ralgan. Hududining tog'lar bilan o'ralganligi qishda havoning sovib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Qishda yanvar oyida eng past harorat -0.9 -1.9 darajagacha sovuq bo'ladi. Bahorning erta kelishi bu hududda ko'plab erta pishar mevalar yetishtirish uchun imkoniyat yaratadi. Va shu bilan birgalikda Samarqand viloyatida yiliga 250-800 mm yog'in yog'adi. Bu ko'rsatkich respublikamizning boshqa ko'pgina hududlariga nisbatan ancha yuqori. Yog'inlarning ko'p bo'lishi bu yerlarda sho'rxoq, tuproqli maydonlar yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Asosan bo'z va o'tloq alluvial tuproqlar tarqalgan. Bundan tashqari, Samarqand viloyatida bir qancha foydali qazilmalar bor. Bulardan nodir metallardan volfram, binokorlik materiallaridan marmar, granit, mergel, ohak, grafit, mineral bo'yoqlar, asbest konlari mavjud. Nafaqat
tabiiy boylik jihatdan, balkim suv resurslari bilan ham yaxshi ta'minlangan. Zarafshon daryosining o'rta oqimida joylashganligi bu hududda o'sha suv resurslarini yaxshi ta'minlanishiga sabab bo'ladi. Zarafshon daryosi asosan qor va muzliklardan to'yinadi. Qor va muzliklardan to'yinishi yoz faslida to'lib oqishiga sabab bo'ladi. Zarafshon daryosidan bundan tashqari eski Anhor kanali orqali Qashqadaryo viloyatiga oqiziladi. O'rta Osiyodagi daryolar ichida Zarafshon daryosi xo'jalikda sug'orishda keng foydalaniladi va uning suvining 90% sarflanadi. O'rta Osiyo daryolari ichida eng ko'p suvi sug'orishda sarflanadigan daryo hisoblanadi. Bundan tashqari Zarafshon daryosida katta qo'rg'on suv ombori tashkil etilgan. Qishloq xo'jaligi. Samarqand viloyati qulay iqtisodiy geografik o'rinda joylashganligi, unumdor tuproqlari mavjudligi unda dehqonchilik hamda chorvachilikning bir qancha tarmoqlarining rivojlanishiga sabab bo'ladi. Donchilik, paxtachilik, bug'doychilik, sut go'sht chorvachiligi, qorako'lchilik hamda ipakchilik yaxshi rivojlangan. Dehqonchilik qishloq xo'jaligidagi yalpi mahsulotning 75% ini beradi. Dehqonchilikning yetakchi tarmoqlari bu rayonda ham paxtachilik, ham g'allachilik va shu bilan birgalikda texnik ekinlarning yetishtirilishiga sabab bo'ladi. Umuman olganda, texnik ekinlardan paxta, zig'ir, tamaki yetishtiriladi. Bahorikor yerlarda bug'doy va arpa yetishtiriladi. Bog'dorchilikda hamda uzumchilikda yuksak natijalarga erishilgan. Nafaqat bug'doy, bog'dorchilik va uzumchilik, balki viloyat hududidagi aholi tomorqalarida ham sabzavot, poliz ekinlari yetishtirilib, atrofdagi bozorlarga, hattoki qo'shni viloyatlarga ham yetkazib beriladi. Bu yerda kunjut, paxta, zig'ir hamda tamaki o'simliklarining manzarasi tasvirlangan. Chorvachilik agrosanoat majmuining muhim tarkibiy qismi hisoblanadi. O'quvchilar, shuni bilib olishingiz kerakki, Samarqand viloyati qoramolchilikda birinchi o'rinda turadi. Aynan bu sohaning rivojlanishi uning qulay tabiiy sharoiti bilan bevosita bog'langan. Biroq qorako'lchilikda esa respublikamizda 3-chi o'rinda turadi. Bu yerda qorako'lchilikning rivojlantirish maqsadida qorako'lchilikni rivojlantirish choralarini tadqiq qiluvchi ilmiy tadqiqot instituti bor. Samarqandda baliqchilik xo'jaligi ham yo'lga qo'yilgan. Samarqand sanoat korxonalari. Aynan Samarqand viloyatida yalpi ichki mahsulotda sanoat mahsulotlari ustunlik qiladi. Rangli metallurgiya, kimyo, mashinasozlik, yengil sanoat va oziq-ovqat sanoatlari mavjud. Aziz o'quvchilar, siz doim Isuzu rusumli avtobuslarni, mikroavtobuslarni, yuk mashinalarini ko'rasiz. Bu Isuzu rusumli yuk avtomobillari hamda mikroavtobuslari ilk bor 1996 yilda Samarqandda Turkiya bilan hamkorlikda Samkuch avto qo'shma korxonasiga asos solingan. 1999 yildan boshlab O'zbekiston-Turkiya qo'shma korxonasi faoliyat yuritgan va bu faoliyat 10 yil davom etgan. Bugun kunda esa 2006 yildan boshlab Samarqandda avtomobil zavodi Yaponiyaning Isuzu Motors kompaniyasi bilan hamkorlikda
Sam Avto mas'uliyati cheklangan jamiyatga aylantirildi. 2007 yildan boshlab zavod Isuzu mikroavtobuslari va yuk mashinalarini ishlab chiqarmoqda. Bundan tashqari yana mashinasozlikning lift zavodi borligini ham bilasiz. U Samarqand Yevroosiyo lift aksiyadorlik jamiyati tomonidan O'zbekistonda lift ishlab chiqarish qaytadan yo'lga qo'yildi. Bu respublikamizdagi yagona lift zavodi hisoblanadi. Samarqandda ikkita muassasa, Samarqand Yevroosiyo lift va Samarqand Yevroosiyo tekstil aksiyadorlik jamiyati bugun kunda faoliyat yuritmoqda. Samarqandda bundan tashqari choy qadoqlash fabrikasi, konserva zavodlari ham mavjud. Transporti. Samarqandda quruqlik transporti yaxshi rivojlangan. Avtomobil yo'llari respublikaning barcha hududlari bilan bog'lanadi. Shu bilan birgalikda temir yo'l ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. 2011 yil 30-avgustdan boshlab Afrosiyob tezyurar poyezdi yo'lga qo'yildi va bu poytaxtimiz Toshkent shahri bilan Samarqandni bog'lovchi tezkor poyezd desak xato bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda Samarqandni tranzit yuklar tashishga mo'ljallangan Toshkent Turkmanboshi va Toshkent Dushanbe temir yo'llari aynan Samarqand hududidan kesib o'tgan. Samarqand aeroporti respublikamizning yirik shaharlari va xorijiy mamlakatlari bilan bog'laydi. Samarqand viloyatining eksport mahsulotlari nimalardan iborat ekan? Paxta tolasi, paxta moyi, ho'l meva, uzum, mayiz, qorako'l teri, mineral o'g'it, tamaki, choy va poyabzal hamda shoyi ni eksport qiladi. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, bugungi mavzuni siz yaxshi o'zlashtirdingiz. Sizga mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriq beriladi. Mavzuni o'qing, savollarga javob yozing. Samarqand viloyatining yozuvsiz xaritasiga yirik shaharlar nomi, sanoat tarmoqlari va qishloq xo'jaligi tarmoqlarini tushiring va topshiriqni bajarib, o'qituvchingizga jo'nating. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr. Paxta. Paxta. Aziz bolajonlar, televizion darslarni kuzatib boring. O'qituvchilarning mehnatini qadrlang. Karantin davrida vaqtdan unumli foydalaning. Bizga o'xshab. 10 8 10 7 Barakallar. Aziz ota-onalar, farzandlarimizning bilim olishlari uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanaylik. O'qituvchilarning mehnatini qadrga yetaylik. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Berib borilayotgan darslarimizni o'z vaqtida bajarib boryapsizmi? Unda juda ham yaxshi. Sizlarga biz ishonamiz. Sizlar bizning kelajagimiz hamda ishongan tog'imizsiz. Bugungi mavzuni ham birgalikda to'liq ma'lumotlarga ega bo'lgan holatda o'rganib boramiz. Darsni boshladik. Mavzuimiz mineral o'g'itlar. Mineral o'g'itlar, aziz o'quvchilar, kundalik hayotda eng ko'p ishlatiladigan mavzu. Bu bizni hayotimiz bilan bog'liq bo'lgan moddalar hisoblanar ekan. Shunday ekan, biz o'g'itlarni asosan ikkita toifaga ajratamiz. Organik. Organik o'g'itlar bu o'zi mavjud. Misol uchun, gung, torf, gumus yoki o'simliklardan chiqqan qoldiqlarni ko'mganimizda u ham yerga ozuqa bo'ladi. Bular tabiiy
ya'ni organik o'g'itlar hisoblanadi. Keyingisi mineral o'g'itlar, mineral o'g'itlarni oddiy, kompleks hamda mikro o'g'itlarga ajratar ekanmiz. Qani, bugun biz qaysi mavzuni o'tayapmiz ekan? To'g'ri, mineral o'g'itlar. Ana shu 3 toifaga mansub bo'lgan mineral o'g'itlar bilan tanishib o'tamiz. Aziz o'quvchilar, mineral o'g'itlarni biz asosan qayerda ishlatamiz? To'g'ri topdingiz. Demak, o'sha ekin mahsulotlarimiz, poliz ekinlari, dala ekinlarini hosildorligini rivojlantirish, ko'paytirish maqsadida mineral o'g'itlardan foydalanamiz. Mineral o'g'itlarning organik o'g'itlarga nisbatan foydali xususiyati shundaki, ularning ta'siri tez bo'ladi. Organik o'g'itlarda esa bir necha yillar kerak bo'lar ekan. Demak, qishloq xo'jaligi ekinlaridan yuqori hosil olishda mahalliy o'g'itlar bilan bir qatorda mineral o'g'itlarning ahamiyati ham juda katta hisoblanar ekan. Agar biz o'simliklarni normal hayot kechirishi uchun o'sha qanday amaliyotdan foydalanishimizni biladigan bo'lsak, quyidagi ekranda yozilgan yozuvga diqqatingizni qaratishingizni so'rayman. O'simlikning normal hayot kechirishi uchun uglerod, vodorod, kislorod, fosfor, kali, kalsiy, azot, magniy, temir kabi elementlar juda ham zarur. Bu nafaqat o'simliklar, inson, hayvonlar organizmi uchun ham eng kerak bo'ladigan elementlar hisoblanadi. Ayniqsa bu mana shu berilgan elementlar ichidan mineral o'g'itlarga azot, fosfor hamda kali juda ham katta ahamiyatga ega ekan. Qani, ularning qanday ahamiyati bor? Demak, o'simliklarning kimyoviy tarkibini biz quyidagi holatda ajratib oldik. Ya'ni noorganik moddalar, bular anorganik moddalar yoki organik moddalar. Noorganik moddalar tarkibini suv va tuzlar tashkil qilsa, organik moddalar tarkibini oqsil, yog', uglevod hamda nukleik kislotalar tashkil etar ekan. Bilamiz, oqsil mosh nohat loviyada ko'p. Yog' bu chigit, zig'ir, kungaboqar, yong'oq bunda ko'p. Uglevodlar, demak, mevalar tarkibi uglevodlardan iborat yoki bug'doy mahsulotlari uglevodlar ko'p hamda nukleik kislotalar bu barcha o'simliklarni tarkib hujayra tarkibida uchraydigan birikmalar hisoblanadi. Demak, mana shu berilgan moddalarimiz o'simliklarning kimyoviy tarkibini tashkil qilar ekan. O'simliklarning kimyoviy tarkibi ajratib olgan boyagi birikmalarimizni quyidagi elementlar tashkil etar ekan. Demak, suv vodorod va kislorotdan tashkil topgan, tuzlar fosfor, azot, kali, kalsiy, magniy, temir, manganiz, mis, ruxdan tashkil topgan. Oqsillar uglerod, kislorod, vodorod, azot, fosfor va oltin gugurtdan tashkil topgan. Yog'lar uglerod, kislorod va vodoroddan tashkil topdi. Uglevodlar ham aynan shunday uglerod, kislorod, vodorod. Nukleik kislotalarning tarkibiy qismi ham deyarli o'xshash, ya'ni uglerod, kislorod, vodorod hamda azotdan tashkil topgan. Bundan tashqari bir ma'lumotni aytib o'taman aziz o'quvchilar, o'simliklarda 70 ga yaqin elementlar mavjud ekan. Ularning har biri siz bilan bizni sog'ligimiz uchun organizmimiz uchun kerakli bo'lgan elementlar. Biz mana shu mahsulotlarni iste'mol qilsak, organizmimizda kerakli bo'lgan moddalarga to'yintirar ekan. O'simliklardagi elementlarni o'zini biz aynan ikkita katta guruhga bo'lib o'rganar ekanmiz. Birinchisi makroelementlar va keyingisi mikroelementlar. Makro mikro so'zi sizga juda ham tanish. Makro katta ta keng degan ma'noni bildiradi, mikro esa kichik. Demak, elementlar uglerod, kislorod, vodorod, azot, fosfor, oltin gugurt, magniy, kali, kalsiylar ko'p uchraydigan elementlar. Shuning uchun ham ularga makroelementlar deb ta'rif bersak, mikroelementlar, ya'ni nisbatan kamroq uchraydigan elementlar. Bular temir, manganiz, bor, mis, rux, molibden hamda kobalt elementlar. Aziz o'quvchilar, yuqorida aytdim, biz asosan e'tibor beramiz kali, azot va fosforga, chunki mineral o'g'itlarning tarkibiy qismi aynan shu 3 ta element
ko'proq ahamiyat kasb etar ekan. Kali o'simliklarda kali g'uncha, gul, meva uchun juda ham zarur ekan. Azotchi azot poya va barglarning o'sishini ta'minlab berar ekan. Fosfor demak ildizning mustahkamligini boshqaruvchi element hisoblanar ekan. Ko'rdingizmi? Har 3 element ham o'simlikning hayot tarzi uchun muhimdir. Azot agarda yetishmasa yoki ortib ketsa shaklida berdik. Demak, yetishmasa nima bo'ladi? O'simlik o'sishi sekinlashadi, barglari maydalashib qoladi. Pastki qismidagi barglar sarg'ayib, to'kilib ketadi. O'simlik kam hosil berib borar ekan. Keyingisi ortib ketsa-chi? Ortib ketsa o'simlik o'sishi tezlashib ketadi, barglari yiriklashib ketadi. Pastki qismidagi barglar qayrila boshlaydi hamda oxirgisi o'simlik hosili pishmay qolishi kuzatiladi. Ko'rdingizmi? Har ikkita holatda ham, demak, o'simliklarni hayotiga yaxshi ta'sir ko'rsatmas ekan. Demak, bundan xulosa qilamiz, me'yorda bo'lgani albatta eng yaxshi. Fosfor ortib ketsa yoki yetishmasa qanday jarayon kuzatiladi? Fosfor yetishmasa o'simlik o'sishini sekinlashtiradi, barglar ko'kimtir yashil tusga kiradi, pastki qismidagi barglarda dog'lar paydo bo'ladi, barglari bukilib sarg'aya boshlaydi. Bu demak fosfor yetishmaslik natijasi ekan. Ortib ketsa barglarning uchi va chetlari kuya boshlaydi, ya'ni sariq rangga kirib qoladi, yangi o'sha chiqqan barglar yupqa holatda bo'lib qoladi. Pastki qismidagi barglar bukilib dog' hosil qiladi va bunda ham hosildorlik pasayadi. Oxirgi elementimiz bu kali. Kali yetishmasa nima yuzaga keladi? Yangi barglar maydalashib qoladi. Shoxchalari mo'rtlashadi. Barglarning usti va chetlari zang tusga kiradi. Pastki barglarida dog' paydo bo'ladi. Ortib ketsa yangi barglari yupqa o'sadi. Barg'ining yuqori va yon qismi so'lib qola boshlaydi, ya'ni o'la boshlaydi. Tugun oralari yaqinlashadi, pastki barglari bukilib, dog'lar paydo bo'ladi. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar, har bir elementni o'simliklar hayotida o'zini o'rni bor. Mineral o'g'itlar mavzusini o'tganimizda biz makroelementlar bilan tanishib o'tdik. Endi mikroelementlarning ahamiyati qanday ekan? Temir o'simliklarda azot, fosfor va kaliyni o'zlashtirishini tezlashtiradi. Demak, temirning bor bo'lishi aynan biz o'rgangan azot, kaliy va fosfor elementini yaxshi o'zlashtirishida yordam berar ekan. Mis, rux va manganezlar o'simliklarda sodir bo'ladigan oksidlanish qaytarilish jarayonini jadallashtirib beradi. Ya'ni u yerda hujayralar bo'linishi tezlashib boradi. Keyingisi o'simliklar demak, makro va mikro elementlardan tashkil topgan ionlar bilan o'zlashtirib boriladi. Ana endi biz yetib kelamiz mineral o'g'itlarning qoidasiga. Tuproq eritmasida ionlarga ajraladigan moddalar mineral o'g'itlar deyiladi. Demak, bu yuqorida aytib o'tgan mineral o'g'itlarimiz tuproqqa kirganda suv ta'sir ettiriladi yoki tuproq namligi bilan birgalikda ionga ajraladi. Ana shular ion holida o'simlik organizmiga yutiladi. Natijada undan biz unumli hosil olishimiz mumkin ekan. Qishloq xo'jaligi o'simliklarida mana shu mineral o'g'itlar bilan ishlaganda asosan bir narsaga e'tibor berishingizni so'rar edim. Bu har bir inson bilishi kerak bo'lgan asosiy qoidalar. Agarda qaysidir bir o'simlikka mineral o'g'itning miqdori ko'payib ketgan bo'lsa, u o'simlikning sifati ham tezda buziladi. Masalan, buni biz ko'proq kuzatamiz. Tarvuz, qovun mahsulotlari. Agarda dori ko'p miqdorda solingan bo'lsa, ana o'sha tarvuz tezda o'zini asl holatini yo'qotadi. Iste'molga yaroqsiz bo'lib qoladi. Agar mineral o'g'iti me'yorida, normada solingan bo'lsa, u tarvuz ma'lum vaqtgacha o'z holatini o'zgartirmaydi. Bemalol iste'mol qilish mumkin. Ularni o'sha
o'z holatini o'zgartirishi yoki o'zgartirmasligi ham aynan mineral o'g'itlar bilan bog'liq ekan. Bu ko'p o'simliklar polizikinlariga ko'proq ta'sir qiladi. Kartoshkada, sabzida, qovun tarvuz mahsulotlarida buni yaqqol ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, mineral o'g'itlarni tarkibidagi ozuqa elementlari asosan azot, kaliy oksid hamda fosfor 5 oksidining mavjudligiga qarab oddiy va kompleks turlarga ajratib olar ekanmiz. Yodingizda qoldi, ya'ni azot, kaliy oksid va fosfor 5 oksid bu asosiy oddiy va kompleks birikmalarni hosil bo'lishida ishtirok etadi. Yuqoridagi jadval darsligimizda ham berilgan. Ya'ni bu yerda o'g'it nomi, kimyoviy tarkibi, ozuqa miqdori hamda agregat holati. Aziz o'quvchilar, bu jadvalni kitobdan daftaringizga chiroyli qilib ko'chirib yozib olasiz. Albatta, ularning nomi, formulalari hamda ozuqaviylik miqdori sizga qiziq deb o'ylayman. Demak, bu jadval xuddi boyagi jadvalning davomi. Bunda ham o'g'itlar nomi berildi, kimyoviy tarkibi, ozuqa miqdori hamda agregat holati. Keling, bitta o'g'itni tahlil qilamiz. Demak, fosforli o'g'itlar oddiy superfosfat. Demak, kalsiy digidrofosfat 2 molekula suv, kalsiy sulfat 2 molekula suv. Bu ularning kimyoviy formulasi. Buni nomi demak, oddiy superfosfat deb nomlanar ekan. Ozuqaviy miqdori 20%ni tashkil etadi, ya'ni o'zlashtirish degani. Uning rangi kulrang, mayda, donador, kukun holida. Qolganlarini o'zingiz aynan jadvaldan foydalanib tahlil qilib olasiz. Mineral o'g'itlar yoki mahalliy o'g'itlar haqida gapirganimizda o'z-o'zidan savol tug'iladiki, mana shu mineral o'g'itlarni kashf qilinishida kimlar o'z hissasini qo'shgan? Justus von Liebig. Demak, bu olim nemis olimi, agrokimyo faniga asos solgan, o'simliklarning mineral oziqlanish nazariyasini taklif etgan, tuproqqa mineral o'g'itlar solish yo'li bilan madaniy o'simliklarning hosildorligini oshirishga o'zini hissasini qo'shgan olim sanalar ekan. Demak, Justus von Liebig. Bizning respublikamiz mashhur o'sha O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi Malik Nabiyevich ham o'zlarining eng katta hissalarini qo'shganlar. Hatto buni dunyo miqyosida tan olingan olim sanaladilar. Ular O'zbekistonda o'g'itlar kimyosi va texnologiyasi ustida katta ilmiy tajriba olib borganlar. Fosforitlarni nitrat kislota bilan ishlab, yangi o'sha o'g'itlarni olishga muvaffaq bo'lganlar. Aziz o'quvchilar, sizlarga tavsiya sifatida quyidagini berdim. Demak, bilimimizni yana ham mustahkamlash uchun har bir fanda diktant bor. Aynan kimyo fanida ham kimyoviy diktant. Matn olasiz, ana shu olingan matndan asosiy qismida qaysidir bir so'zlarni tushirib qoldirasiz. Tushirib qoldirasiz va keyin bu mana shu tushirib qoldirilgan joydagi so'zni kimdir topish kerak. Buni siz o'rtoqlaringiz yoki o'qituvchingiz bilan birga ham bajarsangiz bo'ladi. Aynan sizda bu yerda javob topish emas, kimyoviy diktant tuzish yo'li. Bu yerda o'sha mineral o'g'itlar asosida tuzilgan. Endi darsimiz hamda mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, yanada ko'proq vazifa beraman. O'simliklarning kimyoviy tarkibi haqida nimalar bilasiz? Bu haqda men ma'lumotlar berib o'tdim. O'simliklarni normal hayot kechirishida aynan makroelementlar qanday ahamiyatga ega? Buni biologiya fani, kimyo fani, geografiya fani o'qituvchilar bilan ham maslahatlashsangiz foydadan xoli bo'lmaydi. Mineral o'g'itlarning sinflanishi haqida gapirib bering. Ota-onangizga yoki aka-ukangizga so'zlab bering. Mineral o'g'itlarga qo'yiladigan qanday talablarni bilasiz? Bu haqida ham ular bilan o'rtoqlashing. Va oxirgisi, azotning massa ulushi quyidagi qaysi birikmalarda ko'p? Demak, birikmalar berilgan. Mana shu birikmalar tarkibidan siz azotning massa ulushini hisoblab topasiz. Mana bu topshiriqlar darslikdagi 188-betda ko'rsatilgan. Aziz o'quvchilar,
Dersimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi darsgacha sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz birgalikda Xon akademiyasining onlayn video darslar olamiga yo'l olamiz. Qani ketdik? Va bugungi mavzuyimiz manfiy sonlar. Biz siz bilan juda ham qiziqarli xossani ifodalab oldik. Tiga 6ta gulni joylashtiring. 1. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens tetani topish ish emas. Demak, yozib olamiz. 'Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan yana o'tgan darsdagi mavzularimizni davom ettirgan holatda yangi mavzuni boshlaymiz. Yangi mavzuyimizning nomi magnit maydonning to'kli o'tkazgichga ta'siri deb nomlanadi. Bugungi mavzuni quyidagi fikr bilan boshlamoqchiman. Hatto eng kichik mavjudotning harakati ham koinotda katta o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Buyuk fizik Nikola Tesla. To'kli o'tkazgich. To'kli o'tkazgichlar haqida hammangizning ma'lumotingiz yetarli. Faraz qiling, qiyoslash maqsadida mana shu to'kli o'tkazgich deb faraz qilamiz. Demak, to'kli o'tkazgichga magnit maydonning ta'siri qanday bo'ladi? To'kli o'tkazgichga magnit maydon ta'sir qilganda to'kli o'tkazgich harakatga keladi va bu magnit maydonning ta'siri chap qo'l qoidasi orqali belgilanadi. Chap qo'l kaftimizni, mana chap qo'limiz, chap qo'l kaftimizni agar magnit maydon kuch chiziqlariga tik ravishda joylashtirsak, demak magnitning shimoliy qutbining yo'nalishini biz magnit kuch chiziqlarining yo'nalishi deb qabul qilganmiz. Agar magnit kuch chiziqlari tik ravishda 90 gradus burchak ostida chap qo'l kaftimizga kirsa, yuqoriga ochilgan 4ta barmog'imiz elektr tokining yo'nalishini va 90 gradusga kerilgan bosh barmog'imiz esa magnit maydonning to'kli o'tkazgichga ta'sir qiluvchi kuchini belgilab beradi. Keling, mana shu hodisani biz sxematik ravishda ifodalaymiz. Do'stlarga e'tibor bering. Magnit maydon kuch chiziqlari shimoliy qutbdan janubiy qutbiga qarab yo'nalgan. Magnit maydonga to'kli o'tkazgich joylashtirilgan. To'kli o'tkazgich magnit induksiyasi B bo'lgan vektorga ega. Endi yuqorida aytib o'tganimizdek, chap qo'limizni magnit induksiya vektor yo'nalishiga tik ravishda joylashtiramiz. Demak, magnit kuch chiziqlari 90 gradus burchak ostida kaftimizga kiradi. Joylashtirdik. Endi e'tibor beramiz. Elektr tokining yo'nalishiga moslab 4ta barmog'imizni joylashtiramiz. Mana joylashtirdik. Endi qarang. Nimalarni bu yerda ifodalashimiz mumkin? Sxemada, demak, kaftimizga magnit kuch chiziqlari tik ravishda kiradi. Elektr o'tkazgichdan tok bizga nisbatan pastga qarab oqadi. Endi va B vektor kaftimizga perpendikular yo'nalgan. Mana bu bosh barmog'imiz esa mana shu magnit maydonning to'kli o'tkazgichga ta'sirini belgilaydi. Keyingi sxemaga qarang. Keyingi sxemada to'kli o'tkazgichga biz chap qo'l qoidasiga mos ravishda 4ta barmog'imizni to'g'rilaymiz yo'nalishini va mana bu magnit maydonning to'kli o'tkazgichga ta'sir qilayotgan yo'nalishini bosh barmog'imizga to'g'rilaymiz. Endi magnit maydon kuch chiziqlari bu yerda kaftimizga tik ravishda kiradi. Demak, mana bu joyda magnit maydonning to'kli o'tkazgichga ta'siri
mendan sizga qarab yo'nalgan. Buni sxematik ravishda biz nuqta bilan belgilaymiz. Demak, kuch mendan sizga qarab yo'nalgan. Ikkinchi sxemamizda esa magnet kuch chiziqlari sizdan menga qarab yo'nalgan. 90 gradus burchak ostida kaftimizga kiradi. Bu yerda biz shartli ravishda magnet kuch chiziqlari sizdan menga qarab yo'nalgan. Mana belgisini belgilab oldik. Endi mana shu kuch amper kuchi deyiladi. Demak, buni fransuz fiziki Andre Marie Amper 1820-yilda tajriba natijasida aniqlagan. Amper kuchi nimalarga bog'liq? Amper kuchi ko'rib turganingizdek, magnet induksiya vektoriga, o'tkazgichdan oqayotgan tokka va o'tkazgich uzunligiga bog'liq. Lekin e'tibor bering, o'tkazgich juda uzun bo'lishi mumkin, lekin magnet maydonga joylashtirilgan qismi haqida gaplashamiz. Demak, bu kuch amper kuchi deb ataladi va u magnet maydon induksiyasiga, o'tkazgichdan oqayotgan tok kuchiga va o'tkazgichning magnet maydonga joylashtirilgan qismining uzunligiga bog'liq ekan. Kuch albatta vektor kattalik, magnet induksiya vektori vektor kattalik. Mana shu formula amper kuchining ifodasi deyiladi. Biz bu yerdan siz bilan oldingi darslarimizda gaplashgan magnet induksiya vektorining ifodasini keltirib chiqarishimiz mumkin. Hozir siz bilan ko'rib o'tgan sxematik ifodamizning mana tajriba ko'rinishi. Mana tokli o'tkazgich, magnet maydonga joylashtirilgan, magnet kuch chiziqlari endan esga yo'nalgan va magnet maydon ta'sirida o'tkazgich harakatga keldi. Agarda tok manbayining qutblari almashtirilsa yoki magnet qutblari joyini almashtirsa, tokli o'tkazgichning harakati qarama-qarshi tomonga yo'naladi. Mana bu joyda rasmda, demak, chap qo'l qoidasi. Hozir biz siz bilan gaplashgan chap qo'l qoidasining qoidasi bo'yicha vektorlarning yo'nalishi ko'rsatilgan. Yuqoridagi formuladan magnet induksiya vektorining ifodasini topishimiz mumkin. Demak, yozamiz. Magnet induksiya vektori teng bo'ladi. Birinchi formulamizga e'tibor bering. Amper kuchi bo'lamiz tok kuchi va o'tkazgich uzunligining ko'paytmasiga nisbati. Agarda birinchi formula bunisini ikkinchi formula desak. Tak, birinchi formulada kuch har qanday tabiatdagi kuchlar Newtonlarda o'lchanadi. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Magnet induksiya vektorichi, magnet induksiya vektorining birligini keltirib chiqaramiz. Ikkinchi formulamizga e'tibor bering. Demak, magnet induksiya vektorining o'lchov birligi 1 Newton taqsim tok kuchi nimada o'lchanardi? Amperlarda. Va uni ko'paytiramiz 1 metrga. Va bu ifoda bizga buyuk fizik olim Nikola Teslaning sharafiga qo'yilgan magnet induksiya vektorining birligini beradi. Demak, magnet induksiya vektori Teslalarda o'lchanadi. Bundan tashqari amper ikkita parallel uzun o'tkazgich bo'yicha tajriba o'tkazgan. Demak, ikkita parallel o'tkazgichni olamiz. Ikkita parallel o'tkazgichda agarda o'tayotgan toklarning yo'nalishi bir xil bo'lsa,
bu o'tkazgichlar bir-biriga tortiladi. Agar ikkita parallel o'tkazgichda o'tayotgan toklarning yo'nalishi har xil bo'lsa, bir-biriga qarama-qarshi, demak, bu o'tkazgichlar bir-biridan itarilar ekan. Demak, bu itarilishi yoki tortilishi biz siz bilan yuqorida aytgan chap qo'l qoidasiga asosan aniqlanadi. Demak, Amperning fikricha parallel o'tkazgichlarning o'zaro ta'siri ulardan oqayotgan tokning yo'nalishiga bog'liq. Bu rasmda sxematik tasvirini ko'rib turibsiz. Agarda toklarning yo'nalishi bir xil bo'lsa, ular tortilyapti. Toklarning yo'nalishi har xil bo'lsa, demak, ular bir-biridan uzoqlashayotganligini ko'rish mumkin. Bu nimaga bog'liq? Bu mana shu o'tkazgichga ta'sir qilayotgan magnet maydon yo'nalishiga bog'liq. Magnet maydon yo'nalishi esa magnit kuch chiziqlari asosida yoki magnet maydon induksiyasi vektorining yo'nalishi asosida tushuntiriladi. Aziz o'quvchilar, bugun siz bilan biz tabiatdagi yana bitta kuch bilan tanishdik. Demak, tabiatda kuchlar turlicha va juda xilma-xildir. Lekin hamma kuchlar Newtonlarda o'lchanadi. Buni yodingizda tuting. Hurmatli o'quvchilar, agar mavzuyimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling siz bilan yana bir Beza tadqiqotining topshiriqlaridan biri bilan tanishib chiqamiz. Bu topshiriq qiyaliklarni tadqiq etish deb nomlanadi. Demak, Beza topshirig'ining formatini ko'rib turibsiz ekranda. Formatda yuqorida to'q yashil, oq va och yashil rangdagi kataklar berilgan. Bu bajarib bo'lingan, hozir bajarilayotgan va kelgusida bajaradigan topshiriqlaringizni bildiradi. Undan keyingi soat belgisi 60 daqiqada vaqtingiz tugashini bildiradi. Keyingi belgiga o'tsak, so'roq belgisi turibdi. Agar siz topshiriqni bajarishda qiyinchilikka duch kelsangiz, mana shu so'roq tugmasi orqali o'zingizga yordam olishingiz mumkin. Oldinga va keyinga strelkalari. Qiyaliklarni tadqiq etishning kirish qismi yozilgan. Kursivda berilgan so'zlarni diqqat bilan o'qiymiz. Demak, kirishni o'qing, so'ngra keyingisi tugmasini bosing. Qiyaliklarni tadqiq etish topshirig'i. Bir guruh o'quvchilar vodiyning ikkita qiyaligidagi o'sayotgan o'simliklar bir-biridan keskin farq qilishini aniqladilar. Bunday farq o'ng tomondagi rasmda, mana o'ng tomondagi va chap tomondagi rasmlardagi o'simliklarning bir-biridan farq qilishini ko'rib turibsiz. Demak, qiyaliklarni shartli ravishda A va B deb ataymiz. O'quvchilar, nima uchun bu o'simliklar bir-biridan farq qilishini tadqiq etishmoqchi? Endi shu tadqiqotni amalga oshirish uchun ular qiyaliklarga 3 ta o'lchov qurilmalarini joylashtirishdi. Demak, bu qurilmalar nimani o'lchaydi? Birinchi, quyosh radiatsiyasi, ya'ni quyoshdan kelayotgan nurlanish, tuproqning namligi va yog'ingarchilik. Qiyaliklarni tadqiq etish topshirig'ining birinchi savoli. E'tibor bergan bo'lsangiz, 1 taqsim 2 raqami topshiriq ikkita savoldan iborat ekanligini bildiradi. O'ng tomondagi ma'lumotlar to'plashga qarang. Savolga o'z javobingizni yozing. Demak, bu savolga biz mana bu berilgan bo'sh oynaga yoki bo'sh joyga javobimizni yozma bayon qilishimiz kerak ekan. Bir qiyalikdagi o'simliklar boshqa qiyalikdagi o'simliklardan farq qilishini tadqiq etishda o'quvchilar nima uchun har bir qiyalikka bir xil asbobdan ikkitadan joylashtirishdi? Demak, birinchi asbob datchiklar quyosh radiatsiyasi uchun, ikkinchisi tuproq namligini o'lchaydigan datchik, uchinchisi yomg'ir o'lchagichlari. Nima uchun ikkitadan o'rnatishdi? Demak, bu asbob o'lchov asboblarini ikkitadan o'rnatishga sabab ulardan olingan ma'lumotlarning o'rtachasini hisoblash. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, ikki nafar o'quvchi ikkita qiyalikdagi tuproq namligi orasida nima uchun farq borligi haqida turli xil fikrlarga ega bo'ldi. Birinchi o'quvchi va ikkinchi o'quvchining fikriga e'tibor bering. Birinchi o'quvchi quyosh radiatsiyasi sabab deb o'yladi, ikkinchisi esa yog'ingarchilik sabab deb o'yladi. Buni bajarish uchun
jadvalga murojaat qilamiz. Demak, jadvalga qaraganda taxminan bir-biriga yaqin bo'lgan ma'lumotlarni olamiz va birinchi o'quvchining fikri to'g'ri deb qabul qilamiz. Hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz shu bilan yakunlanadi. Sizga quyidagi uyga vazifani bermoqchiman. Fizika darsligingizning 53-paragraf 149-betidagi mavzuni o'qing. Bundan tashqari, internet tarmog'i, qo'shimcha adabiyotlardan fizik olimlar Andrey Mari Amper va Nikola Tesla'ning kashfiyotlari to'g'risidagi ma'lumotlarga qiziqib ko'ring. Shuning bilan darsimiz yakunlandi. Xayr, ko'rishguncha salomat bo'ling. O'qilishi shart bo'lgan 100 kitob turkumidan 1912-1944 yillarda yashab o'tgan ulug' o'zbek shoiri Usmon Nosirning she'rlari tavsiya etiladi. Usmon Nosir adabiyotga chaqmoqday kirib kelgan edi. Shuning uchun ham u 20 yoshga kirganida Moskvaning o'sha paytlardagi birinchi raqamli bo'lgan Pravda gazetasida bir sahifa to'la Sharqda Pushkin paydo bo'ldi nomli maqola chiqadi. Shoirning quyosh bilan suhbat, safarbar satrlar, traktorobod, yurak, mehrim kabi she'riy to'plamlari, Norbota va Naqshon dostonlari birin-ketin nashr qilindi. Bu she'rlar va dostonlar mazlum millatning mag'rur ovozi kabi jarangladi. Ularda xalqimiz o'z qalbining dog'larini his etdi. Pushkinning Bog'chasaroy fontani, Lermontovning Iblis dostonlari Usmon Nosir tilida o'zbek kitobxonlarining qalbiga yetib borgan. Otashin shoir Usmon Nosir mudhish Qatag'on davrining bor azob-uqubatlarini boshdan kechirib, tikanli simlar lagerida 1944 yili vafot etgan.